Salom do'stlar, bugungi videomizda jinsiy faollikni oshirishni ko'rib o'tamiz. Jinsiy hayotning me'yorda bo'lishi oilaviy baxtning asosiy ustunlaridan hisoblanadi. Mutaxassislarning fikricha, bir martalik jinsiy yaqinlik 20 daqiqa sport bilan shug'ullanganlik kabi inson tanasiga foyda keltirar ekan. Bundan tashqari, jinsiy yaqinlik ovqat hazm qilish va yurak-qon tomir tizimlarining sog'lom ishlashiga foydasi juda katta. Ammo hozirgi vaqtda jinsiy zaiflikdan aziyat chekayotganlar tobora ko'paymoqda. Bu ko'pincha befarzandlik yoki kelin-kuyovlarning ajralishiga sabab bo'lmoqda. Agar siz yoshim o'tib qoldi, jinsiy quvvatni avvalgidek tiklay olmayman desangiz, adashasiz. Yoki bo'lmasa, yosh bo'lib turib jinsiy zaiflik eltuvchi yo'llar bo'lsangiz yoki biron-bir kamchilik bo'lsa, muammoni vaqti borida yechgan yaxshiroq hisoblanadi. Shularni inobatga olgan holda ushbu maqola xalqimizning hozirga yashab turgan kelib chiqib, jinsiy faollikni oshirish uchun nimalar qilish kerakligini ko'rib o'tamiz. Jinsiy faollikni oshirish uchun muntazam sport bilan shug'ullanish kerak. Sportning har bir turi inson salomatligi uchun juda foydali hisoblanadi. Jinsiy faollikni oshirish uchun sportning shunday turi bilan shug'ullanish kerakki, bunda insonning nafas olish organlari yaxshi ishlashi bilan birga jinsiy a'zolari va bel qismidagi mushaklarning harakatlarini quvvat olishi ta'minlanishi lozim. Bulardan sportning dzyudo, sambo, milliy va erkin kurash turlari juda foydalidir. Chunki inson kurash tushganda bosim tanasining har bir qismiga teng tushadi. Ya'ni jinsiy a'zolari mashq qilib, undagi ortiqcha zararli moddalar chiqib ketadi. O'rnini esa foydali elementlar qoplaydi. Jinsiy a'zolar mushaklari quvvat olib, imkoniyatlari oshadi. Jinsiy faollikka to'siq bo'luvchi odatlar. Shakarli, tuzli va yog'li mahsulotlar me'yordan ortiqcha iste'mol qilish. Achiq va tuzli mahsulotlarni me'yordan ortiq iste'mol qilish. Sovuq qotish va nam tortish natijasida prostata bezlarini shamollatish. Asabiylashish va kuchli stressga uchrash. Ortiqcha vazn va harakatsizlik. Me'yordan ortiq yoki noto'g'ri parhezda yurish. Spirtli ichimliklar va giyohvandlikka berilish. Kofeinga boy mahsulotlarni me'yordan ortiq iste'mol qilish. Kimyoviy yo'llar bilan yetishtirilgan yoki ishlab chiqarilgan oziq-ovqat mahsulotlarini me'yordan ortiq iste'mol qilish. Haddan ziyod ortiqcha va har xil turdagi mahsulotlarni aralashtirib iste'mol qilish. Ushbu keltirilgan ro'yxatdagi narsalardan qochishga harakat qiling va siz ko'zlagan maqsadingizga albatta yetishasiz. Kanalga obuna bo'ling, video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike.